I'm going to LA. Mana Los Angeles'ga ham kelmoqdim. Hozir Yasutsanga ketish uchun taksi zakaz qildim. 5-10 minutlarda kelib qoladi. Yo, I just made up with Vicecam right here, man. What's up, bro? The bro just told me he flew from Chicago to meet me. We're in LA right now. He's been staying out here. I came outside. Dude's a nice kid. Asked so to be bad. On the YouTube. I'm here, and we're collabing. Hell yeah, man. Thanks, man. Yeah, for sure, dog. On the whole Bob shit, I'm sure that I can do all the Europe, man. Venice Beach, they enjoy that. I'm going to go to the beach. That's good.
woo. The one my heart has gone to mean, I want to wait. Brigham Hall bo'ldi. Voydor. Degan shaharning Walk of Fame, ya'ni yulduzlarning ismi yozilgan deb tushuntirsam, bilmadim qanday tushuntiraman. Mana bunaqa. Bu yulduzlarning har bittasiga katta-katta mashhur odamlarning ismi yozilgan. Ya'ni o'tib ketgan yoki hozir hayot hammasini ism familiyalari yozilgan. Ko'chaning oxiridan tugashigacha o'shanaqa. Bu tomonda va u tomonda ham o'shanaqa. Ikkita tomon to'ldi. Mana shu yerda qurilishlar ketyapti hozir, mana ko'rib turganingizdek. Endi uyga ketyapman. Uyga deganim, ya'ni gazeta xonamga-da. Juda charchadim, soat 6 bo'ldi kechki. Aynalib yurib charchadim. Endi uyga qarab ketaman.